Assalomu alaykum, chorvalar, obunachilar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, egizi ishqibozlari. Mana biri o'g'il, biri qiz. Egizi gibridlarimiz sotiladi. 97 kodi bilan 715 70 08. Bugungi sanamiz 10 avgust, hafta kuniga dushanba. Toshkent viloyati, Qibray tumani, Chinoboddan video съёмка larimiz chiqyapti, xudo xohlasa, o'rtoqlar. Mana bunimiz buqacha, bunimiz urg'ochi. Gibrid ikkovi ham mana. Доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilamiz, xudo xohlasa, 25 million so'm. Xayri bor, доставка si uzoq yaqinligiga qarab. Xayrni o'tib beramiz, xudo xohlasa. Доставка si ham o'zimizdan. 2 million so'm заклад, qolganini uyda bizoni ko'rib, tekshirib, bemalol pulni berib yuborasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Bir dona layk sizlardan. Xudo xohlasa, qo'ng'iroqcha tugmachalarini bosib, mana shunaqa videolardan birinchilardan ko'rib olib, baraka topish nasib qilsin sizlarga. 97 kodi bilan 715 70 08. Sigirim tug'di, bitta, uchta qilib qo'y deydigan aka-ukalarimizga juda zo'r tushadi. Bular hozir, xudo xohlasa, ichi ketdi. U sulayib qoldi, u bu unaqa joydan o'tib bo'lgan. Xudo xohlasa, 15 kunlik bular. Tani joni sog'. Bemalol любой sigirga qo'shsanglar emib ketadigan joyi. Mana qashimayotgani buqacha. Bunisi urg'ochi. 12,5 million so'mdan доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Mana. Mana jonivorlar, mana. Chorvalayin, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari mana. Kanalimiz rivoji uchun hissanglar qo'shganingizdan oldindan rahmat. Xudo xohlasa, keyingi videoda ko'rishguncha mana ikki dona, mana ikki dona. Har kuni chiqaryapmiz, har kuni sotyapmiz. Sababchi sizlar. Mana. Bir dona layk kelmaganinglar uchun, xudo xohlasa, rostakasini chorva ishqibozlari obuna bo'lib qo'ygani uchun sotilyapti. Bo'lmasa sotilmasdi. 97 kodi bilan 715 70 08. Xudo xohlasa, keyingi videoda ko'rishguncha joninglar sog' bo'lsin.